eriga aytyapti, to'yi bo'lib bo'lgan bir yilcha bo'lib to'yiga, men sizni hali yaxshi ko'rmayman deyapti eriga. Sizni yaxshi ko'rib qolishim uchun harakat qiling siz deyapti. Eriga qarab, endi shu tushuncha qizlarga yosh o'ziga aro bergan, chiroyli bo'lib borayotgan, o'zicha o'zini chiroyliman deb bilgan ayollarga shu illat yuqib bo'lganda, eriga tegib olgan yoki tegmagan hali erini, o'sha unashtirilgan erini shu gaplar bilan qiynaydi. Bu Yevropada, Yevropacha hayot shunaqada bu. Lekin musulmon olamida bunday narsa yo'q. Musulmon olamida bu erga tegdi erimi, unashtirildimi, yoqadimi, yoqmaydimi, unga yoqmasligini betiga aytolmaslik kerak-da, u hayo qilish kerak. Yoqmaydimi, yoqadimi, o'sha insonda oldida u xuddi Said ibn Musayyibni ayol aytganlaridek, odamlarga sizlar amirlaringizga, hokimlaringizga, biz til bilan aytganda generallaringizga qanday muomala qilsangiz, biz erlarimizga xuddi shunday muomala qilamiz degandilar. Xo'jayinim, sayyidim, hojam deb murojaat qilamiz derdilar. Endi Yevropacha hayotga keldida, gohida ro'molli qizlar ham, hijobli ayollar ham gohida eriga Yevropacha ayolni, Yevropacha hayotni shartlarini qo'yyapti. Men sizni hali yoqtirmasam deydi. Oldin meni ko'nglim orqasiga kelasiz deydi. Harakat qiling buning uchun deydi. U pulga ishora qilyapti, yengil hayotga ishora qilyapti. Ko'rib olgan videolaridagi ayollarni hayotini talab qiladi. Keyin bechora u bechora erkak o'sha ayolini rozi qilish ko'yida har qanday razolatga rozi bo'ladi, har qanday hurmatsizlikka, obro' tushlikka rozi bo'ladi. Buni Yevropacha hayotni ta'siri desa bo'ladi.